qalbingizga qo'rquv kirganda, sizni g'amga solib qo'yganda, siqilib, yechimda bo'lmay turganingizda, odamlarning deyarli hammasida kunidan norozilik bor. Qarang, oyog'ing qoqilib ketdimi? Poying qaltirab titradimi? Yoki bir joyini bir cho'p shilib yubordimi? Ishimiz yurishmayotganimi? Topganimizda baraka bo'lmayotganimi? Hali ham shaxsiy biznesingizni rivojlantirishga ikkilanyapsizmi? Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz Azon va Wildberries kurslarida o'qib turib, hech pul topaman degan narsani miyangizga sig'dirganmisiz? Sizlarga tavsiya qiladigan insonlarim Sof Akademiya jamoasi. Juda yaxshi tanisizlar, o'zlarining bir qancha bizneslari bor. O'zbekistonda turib ham Uzun va Wildberries kurslarida bemalol normalniy oyga daromad qilsangiz bo'ladi. Bu videoni do'stlar o'sha oylikka ishlab zerikkan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Hozirgi kunda uzun Wildberries Azon trendda bo'lib turibdi do'stlar. Ham o'qing, ham ishlang, oilangizga siz o'ylagandan-da ko'proq pullarni jo'natib millioner bo'lib ketishingizga do'stlar tilakdoshimiz. Hoziroq qo'ng'iroq qilinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Va la aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Isro va Me'roj kechasida Jabroil alayhisalom bilan mana shu 7 osmonni kezar ekan, avvallari mislini hidlamagan bir xushbo'y hidni hidladilar. Jibril bu nimani, kimni hidi deganida Fir'avn qizini sochini taraydigan ayolni hidi dedi. Kim yutdi? Ayol yutdi. Kim yutkizdi? Fir'avn. Shuning uchun birodarlar, iymon e'tiqodi yo'lida o'lib ketgan kishilarda mag'lub bo'ldi deyilmaydi. Alloh bularga mabda'i nusratini ato etdi. Alloh degan banda u seni o'zini rioyasiga oladi. O'zim degan o'zingni holingga tashab qo'yadi. Bu darsni unutmasligimiz kerak. Uyimizda, tijoratimizda, muomalamizda, bola tarbiyasida demak nusratni 3 turini ko'rdik. Istihqoqiy nusrat, bandalar haqli bo'lgan nusrat, tafadduli nusrat. Bandalar loyiq bo'lishmasa ham Alloh ularga bergan in'omi, mabda'i nusrat, bu iymon e'tiqod yo'lida sobit turib dunyodan ketganlarga beriladigan Alloh taoloning nusrati. Tushkunlikka, yomon gumonga tushmaslik kerak. Ayrim odamlar Alloh taoloning nusratidan, yordamidan noumid bo'ladi-da, tushkunlikka tushib qoladi. Astagfirullah. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allohu fid dunya val axirah. Kim gumon qilsa, Alloh menga dunyoda ham oxiratda ham yordam bermaydi deb. Kim shunaqa deb gumon qilsa, adonnina billahi zanna saw alayhim da'iratu saw. Alloh haqida yomon gumon qilguvchilar, ya'ni yordam bermaydi deb gumon qiluvchilar, ularning ustiga halokat balosi tushguvchidir. Ishonmaysan nusratiga, baloni kutaver banda. Baloni kutaver banda. Ba'zida Alloh taolo sinov qilib, musulmonlarga sinov imtihon qilib, dushmanlarini kuchli, quvvatli qilib qo'yadi. Shunda iymoni zaif kishilar Alloh bormi o'zida o'radi. Zulmni ko'rganda, adolatsizlikni ko'rganda Alloh bormi deb o'radi. Alloh bor birodarlar. Alloh ko'rib turibdi, Alloh taolo eshitib turibdi. Alloh taolo shu narsalarni xohlayapti. Chunki bandalar Allohning nusratiga loyiq emas. Endi Alloh taolo ba'zida shunday bir o'zining oyat, mo'jizalarini ko'rsatadi, kofirlar la ilaha illalloh deb o'radi. Musulmon odam hech qachon tushkunlikka tushmaydi. Alloh albatta yordam beradi. Faqat bandalar bunga loyiq bo'lishligi kerak. Endi ko'ringlar birodarlar, o'zimizning hayotimizni. Kallamizda qanaqa tushunchalar? Qalbimizda qanaqa g'amlar? Nima deb yuribmiz? Mashina olsam, uy solsam, uylanib olsam, qizimni chiqarib olib uylab olsam, shu dunyoda tushunchasi bilan yuribmizmi? Dunyoda g'ami bilan? Endi bizga kelsinmi Allohning nusrati? Bizdan iymon va amal. Duo, u yoq Allohning qo'lida. U yoq Allohning qo'lida. Garchi biz kutayotgan tafazzuliy nusrat ham, tahaqquqiy nusrat ham kelmasa ham, eng kamida mabda'iy nusratga ega bo'lamiz inshaalloh. Agar shu e'tiqodda yashab o'tadigan bo'lsak. Biz musulmonlar hozirda mana shunday bir mushkulada turibmizki, holatimiz juda ham qiyin. Dushman har tarafda kuchli, quvvatli, har sohada baland. Lekin Robbimiz aytayapti: "Va la tahinu va la tahzanu va antumul a'laun in kuntum mu'minin." In kuntum mu'minin. Kufrga qarshi kurashda suslashmangiz va g'amgin bo'lmangiz.
Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsangizlar, sizlar ustun bo'lguvchidirsizlar. Agar haqiqiy mo'min bo'lsanglar, sizlar g'alaba qilasizlar, deyapti Alloh subhanahu va taolo. Allohning nusrati, madadi, yordamiga loyiq bo'lishi uchun odamlar Allohga qaytish kerak. Allohga qaytmagunimizcha birodarlar bizga nusrat kelmaydi. Uhud va Hunayn kunidagi darslar. Ikkalasida ham musulmonlar o'zlari xatoga yo'l qo'ydi. Uhudda sulukiyati, fe'lida xatoga yo'l qo'ydi, mag'lub bo'ldi. Hunaynda e'tiqodida, ishonchida xatoga yo'l qo'ydi, mag'lub bo'ldi. Oralarida garchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirik turgan bo'lsalar ham Allohning nusrati ularga kelmadi. Ya ayyuhallazina amanu in tansurulloha yansurkum. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohga yordam bersangizlar, Alloh sizlarga ham yordam berur. Alloh azza va jalla an-Nasir, yordam beruvchi, nusrat beruvchi. Alloh azza va jallaning nusratiga biz doim muhtojmiz. Alloh taolodan doim nusrat so'raymiz. Endi siz bilan bizga Allohning nusrati kelishligi uchun bizdan nima talab qilinadi? Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu in tansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam berur va qadamlaringizni sobit qilur. Alloh taologa yordamimiz kerak emas bizga. Allohga yordam bersanglar degani, Allohning diniga amal qilsanglar degani. Allohga tavakkul qilsanglar, sababini qilsanglar, shu Allohga yordam berganinglar bo'ladi, Allohning yordami sizlarga yetadi. Va man nasru illa min indillah. G'alaba faqatgina Alloh taoloning huzuridan keladi. Demak, biz musulmonlar orzu qilayotgan Alloh taoloning nusratini kelishining ikkita sharti bor. Iymon va tayyorgarlik, sabablar. Iymonki, siz bilan bizni taqvoga, amalga chorlaydigan iymon. Va sabablarki, qo'limizdan keladigan sabablar. Aytilganidaqa talab darajasidagi emas, qo'lingizdan kelganicha. Mana shunda Alloh taoloning nusrati mu'minlarga haq bo'ladi. Birodarlar, Alloh taoloning nusratiga loyiq bo'lishlik uchun Alloh taologa iymon keltirdik. Mana shu iymonimiz siz bilan bizni baqadar hol amalga chorlayapti. Endi sabablari bor biz ustimizda turgan. Dunyoviy ish bo'ladimi, tijorat, ishlab chiqarish bo'ladimi, sanoat bo'ladimi, sport bo'ladimi, nima bo'lmasin, qilayotgan dunyoviy ishlarimizda peshqadamlikka erishishlik uchun sabablarni qilishlik kerak. Sababni qilamiz, keyin Allohga tavakkal deymiz. Lekin ta'assuf, hozirgi kundagi musulmonlarning aksariyatini tavakkul deyilmaydi. Uni ulamolar tavakkul deydi, ya'ni beparvolik deydi. Tavakkul nima edi? Tavakkul sizga bog'liq bo'lgan hamma ishni qilasiz, natijasini Allohga topshirishadi. Lekin zamonimizda bu yoyilgan narsa hech narsa qilmaydi, o'tirib olib Allohga tavakkal deyveradi. Bu odam bu narsani aytdik, mana tavakkul emas, nima dedi bu? Bu tavakkul deydi. Sabab qanday qilinishligi kerak, tavakkal qanday qilinishligi kerak. Sababni shunday qilasizki, xuddi undan boshqa hech narsa yo'qdek. Faqat shuni qilsam zo'r bo'ladi degan aniq e'tiqod bilan, ishonch bilan hamma sababni qilasiz. Sababni qilib bo'lgandan keyin xuddi bu sababingiz hech narsa emasdek Allohga tavakkul qilasiz. Tushunarlimi? Ya'ni guruchni suvini vaqtida quydiz, oshpaz bo'lsangiz, vaqtida hamma yo'qni qildingiz, damladingiz tayini, cho'g'ini vaqtida qildingiz. Endi u yog'i kimdan endi? Ish qachon shunday shap-shap qo'yib turib, dimlab qo'yib tavakkal desangiz, unda to'g'ri bo'lmaydi, oshingiz yaxshi chiqmaydi unda. Sizga bog'liq hamma hisob-kitobni qildingiz, u yoqni Allohga tashlaysiz. Demak, sabablarni qilamiz, xuddi boshqa narsa yo'qdek, faqat sabab zarur bo'lgandek. Qilgandan keyin sabab hech narsa emasdek, Alloh azza va jalla o'ziga suyanamiz. Agar shunday bo'lsa, Alloh taolaning nusrati keladi. Hech narsa qilmasdan o'tib olishlik, birodarlar, ojizlik. Payg'ambarimiz aytadilar: "Innalloha yalumu alal ajiz." Albatta Alloh taolo ojizlikni malomat qiladi. Hech narsa qilmasdan bo'lganim shu ekan, endi qo'limdan hech narsa kelmadi deyishlik, taslim bo'lish, noumid bo'lish, tamom bo'ldi hamma yo'q deyishlik, bu musulmonga yarashmaydigan sifat. Umuman odam bolasi hayotda kurashib yashaydi. Bilasizlarmi, eng birinchi kurash qaysi kurash? Rizq uchun kurashadi, tijorat uchun kurashadi, sog'lik uchun kurashadi, yana uchastkasi uchun kurashadi, yana nima uchun kurashadi? Shu kurashlarda eng avvalgisi qaysi kurash?
o'zini nafsi bilan bo'lgan kurash. Agar shu kurashda mag'lub bo'lgan bo'lsa, hayotdagi hech qaysi kurashda yengmaydi. Tasholmayapman-da shu sigaretni deydi. Yo men tasholmayman ekan bu sigaretni deydi. Bo'ldi, u taslim bo'ldi. Endi qolgan hech qaysi kurashda yengmaydi u. Chunki o'zini yenga olmadimi? O'zini shunday kekertaydan ola olmadimi? Bo'ldi, bu endi yengmaydi hech qaysi jangda. Shuning uchun birodarlar, o'zimizni nafsimiz bilan bo'lgan kurashda yengaylik. Allohdan duo qilib, tavakkul qilib, sababini qilib so'raylik. O'zimizni nafsimizni yengdikmi? Endi hayotdagi boshqa ish kurashda ham yengishlik yo'l ochiladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Innalloha yalumu alal ajz, walakin alayka bil kays, fa idza ghalabaka amrun faqul hasbiyallohu va ni'mal vakil." Albatta Alloh taolo ojizligini ma'lumot qiladi. Xushyorligini o'zingga lozim tut. Agar bir ish seni yengib qo'ysa, ya'ni hamma ishni qilib bo'lganingdan keyin ham sen aytgandek bo'lmayotgan bo'lsa, endi qo'lingda hech narsa yo'q. Shunda ayt: hasbiyallohu va ni'mal vakil. Meni hisobim Allohning qo'lida. Va naqadar Alloh zo'r vakil. Ya'ni mo'ljallab turib qo'yardingiz kamonda o'qini kiyikka qarab. Endi u yog'iga tavakkal ding. Tushunarlimi? Cho'zdingiz, kiyikni tezligini rashyotini oldingiz, turib shamolda rashyotini oldingiz. Cho'zib turib qo'yardingiz. Endi u yog'i ol, endi bu yog'iga tavakkal. Bu yog'iga hasbunalloh. Kiyik ma'qada turgan bo'lsa, ma'qaratni otib turib tavakkal desiz, qana bo'ladi? Lekin ta'assur shuna qo'yib qo'yganmiz, semirib ketyapman deydi. Shu o'rtada o'tirib turgani ham qiylanib qoldim, bo'lmayapti deydi. Allohga tavakkal qilib turibman, bir gap bo'lar dedi. Sen ovqat toza etur. Sport bilan shug'ullan, keyin nima qil? Qaranglar-da birodarlar, bizning iymonimiz bor, mo'minmiz alhamdulillah. Shu iymoni yo'q kofirlar sababini qilgani uchun kofir bo'lsa ham Alloh ularga bir yordam beryapti. Bu tafadduli nusrat deb aytdik. Nusrat 3 xil dedik. Istihqoqiy, bandalar haqli bo'lgan nusrat, iymoni bor, sababi bor. Ikkinchisi tafadduli nusrat. Loyiq emas bandalar yordamga, lekin Alloh taolo fazl ko'rsatib berib qo'ygan. Mana shu kofirlarga Alloh taolo dunyo ishlarida intilyapti. Nimaga g'alaba beryapti ularga? Sababini qilyapti-da. Onda osh yeysiz. Onda somori bor qo'ya qo'ygishda devzir yurishda osh yeysiz. Endi siz semirmay meni qo'yim semirsinmi? Piyoda yurmasiz. Mashinani mashinaga olib kelib turib tushsiz iloji yo'q. Bir 50 metr qo'yib piyoda yurgani nima qilasiz? Semirib ketyapman qor ekan, nima qilsam bo'lar ekan? Ko'proq yeng. Harakat qilmang. Avvalgilarim anaqa yer edi. Avvalgilarchi ketmon chopgan chiqib. 1 kiloda 4 tasi yeb qo'yardi ekan dadalarimiz. Dadalaringchi tolaga chiqib 1 gektar, 2 gektar chopar edi. Otni yurardi, eshakda yurardi, piyoda yurar edi. Ularga kerak edi shu ozuqa. Sengachi. Hatto aynagini ko'targanini aylantirmaysan. Mashinaning aynagini nima bor? Skorost yurgan ekan, avtomat korobka minyapmizmi? Splini ham ezmaylik, avtomatda yuraylik. Birodarlar, shu ves bilan shug'ullanayotganlar bo'lsa, 2 xil bo'ladi yo'q. Men o'zim tajriba o'tkazganim, ovqatda ozaytirishlar bilan eriydigan yog' bor, jismoniy harakat bilan eriydigan yog' bor. Ikkalasi bo'lsa, endi ozasiz. Agar yeyish zo'r bo'lib turib shug'ullanavering, bir xil turaverasiz. Hamma endi bu. Bu diyetologlarga, fitness klubga borgandagi instruktorlardan so'rab olasizlar qolganini. Talib ilm o'qimadi yil davomida. Imtihon payti keldi. Hech qanday tarbiyalik qilmadi. Keyin kirdida tavakkal deb turib o'ta olmadi. Desa nima deydi? Bu deydi, endi Allohning taqdiri shunaqa bo'lgan ekan. Bu yolg'on gap, bu botil gap. Sen o'qiydi, tarbiyalikni qiladi. Shunda o'ta olmasang Allohning taqdiri deb aytishing kerak edi. Lekin unaqa emas-da. Studentlarga hayron qolasan. Yil davomida darsga qatnashmay, bahomay yuradi-da, ekzamen bo'ladigan kuni 2 kun shunaqa qattiq o'qiydi, ekzamendan o'tib ketadi. Shu yilda yarmida shunchalik o'qib qo'ysang, qana bo'lardi ekan-da? Bu hammamizga tegishli narsa. Imoratmi, tijoratmi, nima ish qilyapmiz? Biz Alloh taoloning An-Nasir ismidan Allohdan yordam olishligimiz uchun shu narsa bo'lishi kerak. Iymon va sabablar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Bu hadisni Anas roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Parvardigoro, qalbimni, ey Robbim, qalbimni o'zingni diningda sobit qilgin. Shunda Anas ibn Malik aytdi: "Ya Rasululloh, sizga iymon keltirdik. Siz olib kelgan narsaga iymon keltirdik. Bizdan xavotiringiz bormi?"
ya'ni keyin aynib ketishimiz mumkinmi? Rasululloh aytdilar, ha. Albatta qalblar Allohning barmoqlaridan ikki barmog'i orasida turadi. Alloh ularni o'zi xohlagandek buradi. Qalblar birodar Allohning qo'lida. Qalblar Alloh taoloning qo'lida. Ana shu qalblarga xotirjamlikni soladigan ham Alloh, g'am tashvish, xavotirni soldirib qo'yadigan ham, shaqovatni solib qo'yadigan ham Alloh taolo. Bir banda bo'ldi, to'xtatdim gunohlarimni. Namozni boshlayman aytaman dedi. Alloh taolo uni qalbiga mana shu qarorni qabul qilishiga xotirjamlik bilan xursandchiligini, roziligini to'ldirib qo'yadi. Xotirjam bo'lib qoladi. Chunki Alloh taolo yaxshi ko'radi bandasini tavba qilishligini. Unga yordam beradi. Namozga yiqildingiz, eski hayotingizni o'ylasangiz, agar gunoh ma'siyatda bo'lgan bo'lsangiz, qalbingiz ezilib ketadi. Nimani belgisi shu? Alloh sizni qalbingizga iymonni chiroyli qildi, avvalgi hayotingizni xunuk qilib qo'ydi. Buni Alloh soldi qalbingizga. Aytyapmiz-ku, hamma qalb Alloh taolaning qo'lida. Astagfirullah va habbaba ilaykumul iymana va zayyanahu fi qulubikum va karraha ilaykumul kufra val fusuqa val isyan. Alloh sizlarga iymonni suyukli qildi va uni dillaringizga chiroyli ko'rsatdi, hamda sizlarga kufrni, itoatsizlikni, isyonni yomon ko'rsatib qo'ydi. Siz sababini qildingiz, Parvardigor o'zingga qaytaman dedingiz, iymon keltirdingiz, tavakkal qildingiz va gunoh ma'siyatni tashab sababini qildingiz, Alloh nusratini berdi qalbingizga. Alloh yordam berdi sizga. Endi Alloh insof bersa biz ham qilarmiz deyotganlar, sen bir qadam bosadi Alloh tomonga, Alloh ikki qadam bosar edi. Siz boyagi qilgan qaroringiz to'g'ri bo'ldi. Qalbingizga xursandchilik kirdi, xotirjamlik kirdi. Endi agar siz qabul qilgan qaror noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, Alloh taoloni norozi qiladigan, Alloh taoloni rozi qilmaydigan qaror bo'ladigan bo'lsa, bu qaroringiz qalbingizga siqilishlikni, torlikni, tanglikni olib keladi. Ya'ni jahl usti bo'ladi, so'kib qo'ydingiz, ertasi kuni bekor qildim deysiz. Bir ishni achchig'i ustida yoki bir fe'l ustida qildingiz, keyin o'zingizga kelganingizdan keyin, g'azab ketgandan keyin noto'g'ri qildim deb bir hafta siqilib yurasiz. Demak, Alloh taolo tomonga bir qadam bosamiz, Alloh taoloning nusrati bizga keladi. Keyingi oyat. Mana hozir umumiy suratda insoniyatga bir qaraydigan bo'lsak, odamlarning deyarli hammasida kunidan norozilik bor. Kunidan norozilik bor. Hayotidan ko'ngli to'lmayotganligi bor. Shikoyati bor, nolasi bor. Alloh taolo aytadi: Astagfirullah va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Insoniyatda hozirgi kundagi eng katta g'amini ustiga qo'limizni qo'ygan deymiz hozir. Alloh taolo aytadi: Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta uning uchun tang, baxtsiz hayot bo'lur va biz uni qiyomat kunida ko'r holida tiriltiramiz. Allohni eslatmasdan yuz o'girishlik insonning hayotini tang qiladi. Bu yerda muhim emas, u odam boymi, kambag'almi, sog'mi, kasalmi. Allohni eslatmasidan, dinidan, Qur'onidan, shariatidan yuz o'girdimi, bu odamning hayoti tang bo'lishligini Robbimiz azza va jalla aytibdi. Qaranglar-da, suitsid deydi, mana o'zini o'zi o'ldirishlik. Shu g'arb mamlakatlarida juda ham ko'p. Qorni to'q, usti but, hamma yo'q zo'r, ekonomikasi zo'r, oilaga katta zo'r. Nimaga o'zini o'ldiryapti ular? Chunki hayoti tang. Tang. Nima uchun tang? Allohdan yuz o'girdi-da. Endi musulmon yurtlarni qarang. Asfali chataq, ekonomikasi chataq, oilagi chataq. Hamma yo'q, dunyoviy maishatini qarasangiz, ularga taqqoslasangiz chatoq. Lekin eng o'zini oz o'ldiradiganlar ham musulmonlar ekan. Nima uchun? Iymoni bor-da. Bu Allohni zikridan yuz o'girmaganda, birodarlar. Demak, Alloh azza va jalla hamma odamlarning qalblari Alloh subhanahu va taoloning qo'lida. Xohlagan tomoniga buradi. Kim meni yuzlatmamdan yuz o'girsa, albatta uning uchun tang, baxtsiz hayot bo'lur. Endi buni muqobilada boshqa oyatni ko'ramiz. Astagfirullah. Man amila solihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila solihan, kim bitta savob amalni qilsa,
min zakarin aw unsa, erkakmi ayolmi, ya'ni erkakmi ayolmi mo'min bo'lib turib savobli amal qilsa, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Biz unga pokiza hayotni beramiz. Nargina hayot qanaqa bo'ldi? Tang bo'ldimi? Qarang, kambag'al qilib qo'yaman, kasal qilib qo'yaman demayapti. Tang qilib qo'yaman deyapti. Bu kasal ham sog'lom bo'lib turib tang bo'lishi mumkin. Endi mo'min bo'lib turib solih amal qilsa-chi, pokiza hayotni beraman deyapti. Pokiza hayot. U kambag'al bo'lib turib ham pokiza hayot bo'lishi mumkin. Boy bo'lib turib ham. Demak, siz bilan bizni kallamizga kirib qolgan pul bo'lsa, bilasizlar, qaranglar. Pul bo'lsa, chunki bizga kallamizga ertayu kech quyilayotgan tushuncha bilan o'lchovda pul asosiy narsa. Pul bo'lsa bo'ldi degan narsa yo'q. Robbimiz aytayapti. Meni zikrimdan yuz o'girsang, hayoting tang bo'ladi. Menga iqbol qilib, solih amal qilsang, hayoting pokiza bo'ladi, deyapti. Bizning hayotimiz pokizami? Alhamdulillah. Va tawakkal alal hayyil la yamut. Hech qachon o'lmaydigan, abadiy tirik bo'lgan Allohga tavakkul qilishimiz kerak bo'ladi. Ana Musa alayhissalom. Alloh azza va jalla Fir'avnni va uni qo'shinini dengizga g'arq qildi. Musa alayhissalom va u kishi bilan birga chiqqan Banu Isroilni najotga chiqardi. Dengizga Fir'avn cho'kib ketdi. Buni ko'rishdi ko'zlari bilan. Dengizdan chiqib, ozgina yurishlari bilan bir qavmga duch keldi bu kishilar. 600 ming Yahudi Musa alayhissalom bilan shu qavmga duch keldi. Bu qavm bir butga sig'inar edi. Haligi Yahudilar aytishdi: "Ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Ey Musa, ona ulardagi iloh kabi bizga ham bitta xudo qilib bermaysanmi? Qalb nimaga bog'lanyapti, birodarlar? Hozir Allohning mo'jizasini ko'rding. Fir'avn dengizdagi tushib ketdi, cho'kib ketdi. Shuni ko'rib turib, qalb Allohga bog'lanmayapti. Yana birorta but bo'lsa, bironta bir olihi bo'lsa, shunga suyansak deb turishibdi. Ishongan akaxoningiz mansabidan ketib qolsa, ne problema. Sizga bir muruvvat ko'rsatib turgan bir odam yo'q bo'lib qolsa yoki muruvvatni bermay qo'ygan bo'lsa, muammo emas. Chunki rizqingiz kimning qo'lida? Allohning aytgani bo'ladi. To'g'rimi? Yo'q, ro'parangizga sizni sotadigan tovaringizga bir do'kon ochildi yana. Yuringlar ish qiladi, endi nima bo'lar ekan, klient tortib qo'yadi yarmini. Ana birodarlar, Allohga tavakkul qilgan, Allohga suyangan qalb qanchalar xotirjam bo'ladi. Bu ham rizqini yeydi. Bu ham rizqini yeydi. Zo'ra narigi do'konni yo'q qilishga harakat qiladiganlar bor. Yozadigan joyga yozadi, shikoyat qilib, bir narsa qilish kerak-da. Как будто buni rizqini nima qilib ketadi u? Birodar, xotirjam bo'ling. Rizqingiz peshonangizga yozilgan. 121 kunga to'lganingizda. Ko'pi ham kelmaydi, ozi ham kelmaydi. Musa alayhissalom ularga qala innakum qawmun tajhalun. Albatta sizlar bilmaydigan qavmsizlar. Hozir najotga chiqarib qo'yib tursa, Alloh taolo qalbi yana nimaga suyanyapti? Butlarga. Muhammad alayhisolatu vassalamning ashablari va Musa alayhissalomning qavmi bular bu o'rinda teng bo'lishmaydi. Uhud kunida musulmonlar mag'lub bo'lishdi. 70 kishi musulmonlardan shahid bo'ldi. Tirik qolganlarning aksariyati jarohatlangan. Hatto ularning imomi bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam jarohatlangan. Muborak jasadlarga jarohat yetdi. Odamlar qiylangan, charchagan, ruhlari cho'kkan, ruhlari tushgan. Mana shu vaqtda yana xabar keldi. Abu Sufyon avvalgisidan ham kattaroq bir qo'shinni jamlab, sizlarning ustingizga takror kelyapti. Sizlarni yo'qib tashlashlik uchun. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Alloh taolo shunday dedi Qur'onda. Unday zotlarga ayrim kimsalar, Quraysh odamlari sizlarga qarshi sanoqsiz lashkar to'plagan, qo'rqingiz deydi. O'zi mag'lub bo'lib turibdi. 3 kun o'tdi jangga. Ruhan, jismonan sinib turibdi. Yana qo'shin ko'proq adadi bilan ustinglarga kelyapti desa, Allohga bog'lanmagan qalb, Allohga tavakkul qilib suyanmagan qalb qo'rqishi mumkin. Ehtimol qochib ketishi ham mumkindir. Ammo Allohga bog'langan qalbchi? Bu ikkala qalb teng bo'ladimi? Alloh taolo aytadi: Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallohu va ni'mal vakil.
Unday zotlarga ayrim kimsalar, Quraysh odamlari sizlarga qarshi lashkar to'plagan, qo'rqingiz deganlarida bu gap ularning iymonlarini ziyoda qildi va bizga yolg'iz Allohning o'zi kifoya, u zot eng yaxshi ishonchli vakildir dedilar. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Biroq qo'rqitganda, qalbingizga qo'rquv kirganda, sizni g'amga solib qo'yganda, siqilib yechimda bo'lmay turganingizda hasbunallohu va ni'mal vakil. Agar chin yurakdan aytsangiz, boyaga g'am ketadi. Agar chin iymondan aytsangiz, boyaga qo'rquv, xavotir ketadi. Kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Nuh alayhissalom Allohning amri bilan kema yasadi. U kemaga bitganidan keyin iymon keltirganlarni chiqardi, ko'pchilik emas edi ular. Hayvonlardan har turidan bir juftdan unga joylashtirdi. Allohning amri keldi. Osmondan yomg'ir yog'di, yerdan suv otilib chiqdi, odamlar cho'kishni boshladi. Odamlar har tarafga qochishni boshladi. Nuh alayhissalom ana shu tashqarida qolgan, har yoqqa qo'rqib qochayotgan odamlarning orasida o'zini kofir o'g'lini ko'rib qoldi. Otalik mehri tutdi va nima dedi? Astagfirullah. Wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zalin ya bunay irkab ma'na va la takun ma'al kafirin. Nuh bir chetda qolgan o'g'liga nido qildi. Ey o'g'ilcham, biz bilan birga kemaga mingin, u kofirlar bilan birga bo'lmagin. Nuh alayhissalomning o'g'li qalbi nimaga bog'landi shunda? Kim biladi? Tog'ga baylandi. Tog'ga chiqib olsam, shu cho'kishlikdan qutulib qolaman dedi. Bo'ladi-yu ba'zida. Pulimizga ishonib qo'yamiz. Falon joydagi akaxonimizga ishonib qo'yamiz. Falon joydagi tomimizga suyanib qo'yamiz. Bizning problemamizni hal qilib beradigan ukaxonimiz bor, jiyanimiz bor. O'sha jiyan yo'qladi, ishi nima bo'ladi deng? Ularga ham hal bo'ladi. Nuhning o'g'li, Nuh alayhissalomning kofir o'g'li Allohga bog'lanmadi qalbi. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Men o'zimni suvdan saqlaydigan biron tog'ning ustiga chiqib ketajakman. Tog' qutqarib qoladi meni dedi. Qala la asimal yawma min amrillah illa man rahim wa hala baynahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin. Nuh alayhissalomning qalbi Allohga bog'landi. O'g'lining qalbi tog'ga bog'landi. Natija qanday bo'ldi? Nuh aytdi: "Bugun Allohning amridan saqlaguvchi yo'qdir, magar o'zi rahim qilganlarnigina saqlar." Shu payt o'rtalarini to'lqin to'sib qo'ydi-da, o'g'il g'arq qilinuvchilardan bo'lib qoldi. Tog' qani? Qani tog'? Nuh alayhissalom birorta odamga suyanmagan edi. Uyiga suyanmagan edi. Haqiqatan ulkan yerni qozig'i bo'lgan, ehtimol 100-200 metr baland bo'lgan tog'ga suyangan edi. Lekin tog' uni saqlab qola oladimi? E'tibor beringlar. Kimni qalbi nimaga bog'landi va natija qanday bo'ldi? Bu qalbini Allohdan boshqaga bog'lagan kishining jazosi edi. Qalbini Allohga bog'lagan kishi, Allohga suyangan kishi va qalbini Allohga bog'lamagan, boshqa narsalarga suyangan kishi, ikkalasi teng bo'ladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zining sahobalarini mana shu asos ustida tarbiyaladi. Qalblar kimga bog'lansin? Alloh subhanahu va taologa. Qalb, kishining qalbi o'ziga qadrli bo'lgan, qimmat bo'lgan narsaga suyanmasin. Hatto Muhammad alayhisalomga ham bog'lanib qolmasin qalb. Chunki innaka mayyitun va innahum mayyitun. Ey Muhammad alayhisalom, siz ham bir kun mayyit bo'lasiz. Ular ham mayyit bo'ladi. Uhud kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qatl qilindi, Muhammad o'ldirildi degan gap tarqadi. Uhud kunida ma'lumiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu Abu Omir kavlagan chuqurlardan bittasiga tushib ketganida shayton qichqirgan edi. Muhammad o'ldi deb. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafot etganligini eshitib, sahobalarning ayrimlari chekina boshladi. Ayrimlari qayg'uga botib qurollarni tushirib oldi. Ayrimlari yerga o'tiriblar qoldi, nima qilishni bilmasdan. Alloh taolo bu haqida nima dedi? "Va ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul." Muhammad sallallohu alayhi vasallam faqat bir payg'ambar xolos. Undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgandir. Bas agar u Muhammad alayhisalom vafot etsa yo o'ldirilsa, ketingizga, kufrga qaytib ketasizmi? Kimda kim ketiga qaytib ketsa,
Allohga biror ziyon yetkaza olmas. Alloh esa yo'llaridan qaytmay shukr qilguvchi bandalarni mukofotlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyin vafot etdilar, birodarlar. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'lgani yo'q. Musa Robbisi bilan 40 kun gaplashgani ketgan edi Tur tog'iga. Shunday ketdi, qaytib keladi. Kim Muhammad alayhisalomni o'ldi desa, bo'yniga qil uchiraman deb turgan edi. Mana shu kunda Abu Bakr aytdi. Kim Muhammad alayhisalomga ibodat qilgan bo'lsa, Muhammad alayhisalom tahqiq vafot etdi. Kim Allohga ibodat qilgan bo'lsa shu kungacha, Alloh azza va jalla tirik, hargiz o'lmaydi. Demak, bizning qalbimiz pulimizga, mansabimizga, tanish bilishimizga, uyimizga, mashinamizga suyanmasligi kerak. Hatto Muhammad alayhisalomga ham suyanmasligi kerak. Chunki u kishi ham bor yo'g'i bir banda edi. Hud alayhisalom. Bu ulug' nabiyni qavmi u kishiga ozor berdi. U kishini qatl qilmoqchi bo'lishdi. Hud alayhisalom ularga anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun dedi. Bilasizlar, insoniyat tarixida yashab o'tgan odamlarni jismonan eng quvvatlilari Od qavmi bo'lgan. Hud alayhisalomning qavmi. Men sizlarning Allohni qo'yib, unga soxta xudolarni sherik qilishingizdan bezorman. Ana endi barchangiz bir bo'lib, hech kechiktirmasdan menga bilgan hiylalaringizni qilaveringlar. Qo'lingizdan kelgan ishinglarni qilinglar deb qavmiga tahdid solyapti. Qo'lingdan nima keladi? Birodarlar, jismonan baquvvat bo'lgan Od qavmi. Bitta o'zi u kishi iymon keltirgan ozgina odam butun qavmga kuchi yetmaydi. Lekin qaysi quvvatga suyanib turib qavmiga tahdid qilyapti? Kimga suyanyapti bu kishi? Alloh subhanahu va taologa. Inni tavakkaltu alallohi robbi va robbikum. U kishini quvvatini siri shunda edi. Men faqat mening ham, sizlarning ham Parvardigoringiz bo'lmish Allohga suyandim. Hayotda misol to'liq yotibdi, birodarlar. Biz qalbimizni qachon Alloh taoloni yolg'iz o'ziga baylaymiz, boshqa hech kimdan umid qilmaymiz, boshqa hech kimdan qo'rqmaymiz, shunda Alloh taoloning siz bilan bizga bergan va'dalarini ustimizga tushganini ko'ramiz. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bas bu kishining ishi Alloh taoloning zimmasida. Hud alayhisalomga tahdid qildi qavmi. Hud alayhisalom qavmiga tahdid qildi. Natija nima bo'ldi? Od qavmini Alloh taolo 7 kecha 8 kunduz esgan sorsor shamoli bilan yakson qildi, vayron qildi. Fahal taralahum min baqiya. Ulardan birontasi qolganini ko'rdingizmi? Faqat Hud alayhisalom va u kishi iymon keltirganlar tirik qoldi, qolgan hammasini Alloh taolo yakson qildi. Ular nimasiga suyangan edi? Jismoniy quvvatiga, o'zlarining moli mulkiga, saltanatiga. Musa alayhisalom o'zini qavmini Misrdan olib chiqdi. Firavn orqasidan qo'shini bilan quvib chiqdi. Musa alayhisalom qavmi bilan dengizga keldi, orqada qo'shin ko'rindi. Bir tomonda dengiz, bir tomonda ularni yakson qilish uchun kelayotgan o'sha davrning eng kuchli qo'shini. Qalbi Allohga bog'lanmagan kishilar aytishdi, inna la mudrakun. Bo'ldi, yetib kelishdi, tugadik deyishdi. Ammo Robbisiga haqiqiy tavakkul qilgan Musa alayhisalom nima dedi? Kalla inna robbi ma'i sayahdin. Yo'q. Aniqki men bilan birga Parvardigorim bor. Albatta u meni najot yo'liga boshlar. Biz hayotda bo'layotgan muammolarimizni hammasini aqlimiz bilan hal qilayotganga o'xshaymiz. Plan tuzamiz, chizamiz, boshqa qilamiz. Mana men rejani zo'r qilganligim uchun ishim tekis chiqdi. Men mana bu narsani mancha marta takrorladim, Qur'onda yaxshi yodladim. Deymizda o'zimizni, mehnatimizga, o'zimizni kuchimizga suyanib qo'yamiz. Birodarlar, bu faqat sabab. Natija kimdan bo'ladi? Imtihon qilamiz bolalarimizga. Zo'r o'qigan. Oddiy narsani so'rasangiz imtihonda tili yemaydi-da. Voy, nima ayta olmayapsan? Indamay turaveradi. Nimaga ayta olmayapti? Sir bosib qoldi deydi. Bo'lmasam u domlasini har kuni ko'radi.
Alloh o'sha paytda qo'llamadi, Alloh o'sha paytda bermadi, nima bo'ldi? Allohga suyanishlik kerak, birodarlar. Allohga. Biz o'zimizga suyanib qo'yamiz ba'zida. Firavun nimasiga suyangan edi? Orqada qo'shini bilan kelayotgan Firavun o'zini askariga, o'zini quvvatiga, o'zini podshohligiga. Natija nima bo'ldi? Hech qancha vaqt o'tmadi, Musa alayhissalom va u zot bilan birga bo'lganlar najotga chiqdi. Firavun dengizga g'arq bo'ldi. Allohga suyangan qalb bilan boshqa narsaga suyangan qalb barobar bo'ladimi? Shuning uchun Alloh taolo aytadi: "Fa in tavallaw faqul hasbiyalloh la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu va huwa robbul arshil azim." Solih insonlarning qalblari faqatgina Allohga bog'langan. Xotimal asom ibodati, salohiyati, taqvosi bilan, yaqini bilan mashg'ul kishilardan edi. Martabasi oliy edi. Qanday qilib yetdingiz bu martabaga deb so'rashganida 4 ta narsani aytdi. Birodarlar, agar shu 4 ta narsagachi chiroyli suratda amal qila olsak, ishoninglar, dunyo va oxiratimiz zo'r bo'lib ketadi. Tirikchiligimiz va maishatimiz zo'r bo'lib ketadi. Qalbimiz va jasadimiz zo'r bo'lib ketadi. Nima so'zlar edi u? Quloq solaylikchi. U aytdi: "Rizqimni mendan boshqa hech kim ola olmasligini bildim, xotirjam bo'ldim." Tushunarlimi? Chehlar nech bo'lib ketdi? Nechta o'g'lingiz bor? 3 ta o'g'lim bor. Bittadan chek qilsa, 4 ta qizim bor, chiqar, shpaner. Voy, rizqi bor uni, xotirjam bo'ling, g'am qilmang, siz faqat ishlang, mehnat qiling, g'am qilmang. Rizqimni mendan boshqa hech kim ola olmasligini bildim, nafsim xotirjam bo'ldi. 99% odam g'ami shu hozir. Xotirjam bo'ling birodar. Mehnat qilyapsizmi? Siz to'g'ri yo'ldasiz. Siz to'g'ri yo'ldasiz, natija Allohdan. Ikkinchisi, amalimni meni o'zimdan boshqa hech kim qila olmas ekan. Amalim bilan mashg'ul bo'ldim. Keyingisi, o'lim to'satdan kelishini bildim va kelishidan oldin amalga, harakatga kirishdim. To'rtinchisi, Alloh azza va jalladan berkin olmasligimni bildim. Shunga yarasha ish tutdim. Ishonavering birodar. 4 qator so'z. Agar shu aytilgan 4 ta narsaga amal qila olsa, kishini dunyosi yu oxirati mustaqim bo'lib qoladi. Qalbi xotirjam bo'ladi, nafsi orom olib qoladi. Krizis deydi. Ming xil narsa bor, siqilaman desangiz o'ylab. To'g'rimi? Shablon berilyapti, hayotga qarab hisob ko'ringlar-da. Haqiqatan musulmon odamni xotirjam qoladigan uni puli bo'lmaydi. Uni mansabi bo'lmaydi. Robbisiga bo'lgan tavakkuli, Robbisiga bo'lgan iymoni bo'ladi. Birodarlar, Allohga tavakkul qilishlik bu ulug' aqida. Tavhidning asosi birodarlar. Bu aqida tavhidning boshida turadi. Kim buzsa tavakkulni, demak tavhidni buzgan bo'ladi. Kimdir bo'yniga tumor ilib oladi, xotirjam yuradi. Mashi deydi, seni saqlaydi deb bir baxshi ilib berib qo'ygan, Allohni tanimaydi, zo'r yuradi. Agar esidan chiqib qolib qolgan bo'lsa, shu kuni siqilib yuradi. Binasi yetmas-yetdi mengachi. Yugurib borib taqvosi xotirjam. To'g'rimi? Shunaqa odamlar ham bor. Go'yo endi hamma yo'q zo'r bo'ladi-da. Nima qildi? Bo'yniga tumorni ilib oldi. Uni qalbi mana shu tumoriga bog'langan. Tumor bo'ynida tursa bir boshqacha his qiladi o'zini, tumori yo'q bo'lsa boshqacha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man ta'allaqa bi shay'in wukila ilayhi." Kim nimani ilib olsa, shu meni saqlaydi dedi. Alloh bu bandaning ishini shu ilib olgan narsasiga topshirib qo'yadi. U tumor nima qila oladi? Uzib suvga tashlasangiz oqib ketadi, o'tga tashlasangiz kuyib ketadi. Nima qila oladi? O'zini himoya qila olmaydi. Ma min atharatin wala ihtilaj araqin wala had sha'udin illa bima qaddamat aydikum va ma yaghfirullohu akthar. Imom Suyutidan. Oyog'ini qoqilib ketishimi, poyni qaltirashimi, titrashimi, biror bir cho'pni shilib yuborishimi borki, qilgan fe'llaringiz sababli yana Alloh taoloning kechirib turgani bundan ko'proq. Tushunarlimi? Masalan, har kuni og'izni qarimaysizda futbolda. Значит, bir ish bo'ldi.
Alloh taolo sizni yaxshi ko'radi, o'shuning uchun oyog'ingiz qayrildi. Nima uchun? Ko'payib ketayotgandi, bittasini Alloh taolo sizga mukofot qilib berdi, qolgan 9tasini yuvib yubordi. Nima musibat yetsa, o'zingizlarda qilgan fe'linglar sababli bo'ladi, lekin Allohni avf qilayotgani bundan ko'proq. Qarang, oyog'ing qoqilib ketdimi? Poying qaltirab titradimi? Yoki bir joyini bir cho'p shilib yubordimi? Qilgan fe'lingdan ko'r banda. Endi Alloh taolo bundan ko'prog'ini nima qilib turibdi? Avf qilib turibdi. Kasalmi? Pulimiz yetayotgan, molimiz yetayotgan talofatmi? Jasadimizga yetayotgan bir talofatmi? Farzandlarimizdan kelayotgan bir nojo'ya fe'l harakatmi? Ishimiz yurishmayotganimi? Topganimizda baraka bo'lmayotganimi? Bilingki, biz o'zimiz qilgan ishimiz tufayli. Robbimiz yaxshi ko'radi bizni. Alloh taolo An-Nasir bo'lgan zot. Bizga yordam berishni, nusrat berishni xohlaydi, lekin bandalar bunga loyiq bo'lishligi kerak. Shuning uchun aytamiz, plonkani qaytarib qo'ying deymiz-ku. Ya'ni sizga yoqmagan bir ish bo'ldi, bir plonkani aylantirib qaytaring-da, pauzani bosing-da, peremotka qiling orqaga. Kecha nima ish qiluvdingiz? Birodarlarni ortuvdingizmi? Onangiz yoki otangiz bir gap qaytarib ketuvdingizmi? G'azabini keltirib. Bekarga bo'lmadi, birodar bu. Chunki Robbingiz sizni yaxshi ko'radi-da. Odamlarning ko'plari Alloh taolaning mana shu ismidan g'ofil, An-Nasir, yordam beruvchi. Alloh bandasiga yordam beradi. Bir banda og'ir kasalga chalindi, doktor yugurdi, doktorlar ilojini qila olmadi. Umid yo'q dedi. Umid yo'q, bu kasalda dorisi yo'q dedi. Shunda banda Allohga qaytadi. Yolboradi, kechalar bilan namoz o'qiydi, o'zidan nusrat so'raydi, sababini qiladi-da, arzimagan bir narsa sabab bo'lib qoladi, shu bilan shifo topib qoladi. Banda noumid bo'lmasligi kerak. Sidq bilan duo qilsin, Alloh taolo albatta unga yechim beradi. Shuning uchun duo qilamiz: "Ey Robbim, ey Nasir, menga nusrat ber, menga yordam ber." Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah, qul ma ya'ba'u bikum robbi laula duaukum." Agar duo iltijo qilmas ekansizlar, Parvardigorim sizlarga parvo qilmas deb ayting ey Muhammad alayhisalom. Duo qilmasanglar, Robbim sizlarga parvo qilmaydi deyapti. Shuning uchun duoyimizda ya An-Nasir deb duo qilaylik. Parvardigor, yordam beruvchi Robbim, menga nusrat ber, yordam ber. Alloh Nasir birodarlar. Musa alayhisalom o'zini qavmi bilan dengizga borib taqalib qoldi, 600 ming yahud bilan. Orqadan ana shu davrning eng qudratli bo'lgan qo'shinini boshlab Fir'avn yetib keldi. Ikkala jamoa bir-birini ko'rgan paytda qala ashabu Musa inna la mudrakun. Musoning ashablari bo'ldi, tutildik deyishdi. Umid yo'q. Oldida dengiz, orqada qo'shin. Musa alayhisalom nima dedi? Kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Yo'q, Robbim men bilan birga. Albatta yo'l ko'rsatadi dedi. Alloh yo'l ko'rsatdimi? Yo'l ko'rsatdi. Qaysi odam bolasini aqliga kelardi mana shu yechim? Aytinglar. Dengizni bo'lgan kim? Alloh azza va jalla. Fir'avnni cho'ktirgan kim? Alloh subhanahu va taolo. An-Nasir bo'lgan Robbimiz. Fir'avn hamchi birodarlar ahmoq emas edi. Rast o'sha Misrda imperatormidi? U ahmoq emas edi. Dengiz ikkiga bo'linganini ko'rdi. Banu Isroil o'tib ketdi. To'xtatdi otini birodarlar. Jinni o'lgan ekan-da, shakilib ketaverib. Yo'q, jinni olmagan. Bugun Alloh Fir'avnni halok qilishni xohladi. Otini to'xtatsa ham ot to'xtamadi. Ot yurdi Allohning hukmiga ko'ra. Chunki An-Nasir bo'lgan Alloh Musa alayhisalomga nusrat berishni xohlagan edi. Fir'avn yurgandan keyin qo'shin ham yurdi, suvda tayda qolib ketdi. Birodarlar, Robbimiz An-Nasir nusrat beradi, yordam beradi, agar bandalar shu nusratga, yordamga loyiq, haqli bo'ladigan bo'lsa. Yunus alayhisalom o'zini qilgan xatosiga qavmini Allohning iziga tashlab chiqib ketdi. Baliq yutib yubordi. Aytinglarchi, nima bor Yunus alayhisalomning oldida? Chora, hiylalardan. Hech narsa yo'q. Baliqda qornida qimirlashiga iloji yo'q. Lekin shu yerda turib duo qildi Robbisiga. Fanadaytu fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Robbisi najot berdimi? Robbisi najot berdi. Bandalar Allohning nusratiga haqli bo'lsa, Allohning nusrati keladi. Bas biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am-g'ussadan qutqardik. Biz mu'minlarga mana shunday najot beramiz. Bu oyatdagi eng ajib narsa nima bilasizlar, birodarlar? Alloh taolo mana shu qissani, Yunus alayhisalom qissasini hayotimizda ishlaydigan qonunga aylantirib qo'ydi.
Banda Allohning nusratiga loyiq bo'lsa, sababini qilib duo qilsa, Alloh albatta nusrat beradi. Insonlarda aqli yetmaydigan holatda ham Alloh taol yo'lini topib nusratini beradi. Masalan, suvni taydagi necha tonnalik kitni qondilayotgan odamga nima yordam bo'lishi mumkin odamzod tarafidan? U paytda texnologiya yo'q edi, podvodnilotka yo'q edi sizlar. Agar hozir bo'lganda ham suv tagiga tushib ketib 1 minut uzoq 2 minutda odam o'ladimi? Bu oyatdagi ajib narsa shu qissani hayotda ishlaydigan qonunga aylantirib qo'ydi. Xuddi 5 × 5 25 bo'lgani singari. Tijoratimizda, oilada, farzand tarbiyasida, hunarimizda, ilmimizda Alloh taolaning nusratiga agar umidimiz bo'lsa, Alloh taolo siz bilan bizdan talab qilgan narsani qilishimiz kerak. In tansurulloha yansurkum. Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi. Agar Alloh siz bilan birga bo'lsa, kimimiz sizga qarshi kuch yetadi? Agar Alloh sizga qarshi bo'lsa, kimimiz sizga foydasi tegadi, birodarlar? Yer qimirlaydimi? Shamol esadimi? Suv bosadimi? An-Nasir kim? Alloh subhanahu va taolo. Ni'mal mavla va ni'mal nasir. Una qadar yaxshi Mavlo va na qadar yaxshi yordamchidir. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu qarasa, bir arobiy kasal bo'lgan tuyasiga qarab o'tiribdi. Terisiga bir kasal chiqib ketgan, yara toshib ketgan. "Ey ahol arab, nima qilib o'tiribsiz?" dedi. "Alloh shifo bersin deb o'tiribman, duo qilib" dedi. Dedi, "Ha shu duoga qo'shib bir narsani surtmabsiz-da. Yarasiga bir narsani surtib turib keyin duo qilmabsiz-da" degan edi. Birodarlar, in tansurulloh yansurkum va yusabbit aqdamukum. Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi va qadamlaringizni sobit qiladi. Va in tasbiru va tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Agar sabr toqat qilsangiz va Allohdan qo'rqsangiz, ularning nayranglari sizlarga hech qanday zarar qilmaydi. Odam bolasi, ulfating, do'sting, tanishing, sen ishongan kishi, suyangan kishi har doim yoningda bo'la olmaydi. Juda ham kerak bo'lgan paytda safarda bo'lib qolishi mumkin. Juda ham senga kerak bo'lgan paytda kasal bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Telefon qilsang, telefon o'chib qolgan bo'lishi mumkin, zarat o'chib qolgan bo'lishi mumkin. Odam bolasiga suyanma. Nusrat Alloh tomonidan keladi. Agar Alloh biz bilan birga bo'lsa, birodarlar, boshqa narsaga parvo qilmaymiz. Alloh bizni yaxshi ko'radi. Bizga yordam berishni istaydi, faqat narxini to'lashimiz kerak. Xulosa, agar toat bilan sabr bo'lsa, nusrat bo'ladi. Ma'siyat bilan sabr bo'lsa, faqat qabr bo'ladi. Sabr qilyapmiz kunimizga. Endi nima yetishmayapti ekan bizga? Toat yetishmayapti ekan. Qaytaraman. Agar toat bilan sabr bo'lsa, nusrat keladi. Agar ma'siyat bilan sabr bo'lsa, qabr keladi, birodarlar. Alloh azza va jalla An-Nasir, Robbimiz subhanahu va taolo bu ummatga nusrat bersin. Alloh azza va jalla mana shu ummat Alloh taoloning nusratiga haqli bo'lishiga nusrat bersin. Shu nusratga loyiq bo'lishimizga yordam bersinki, Alloh azza va jalla har narsaga. Biz Alloh taolodan doim mana shu nusratni, yordamni so'raymiz. Alloh taolo albatta yordam beradi mu'minlarga. Qur'onda bir qancha oyatlar bor bu haqida. Ammo so'rayapmiz nusratni Allohdan. Alloh taolo nusrati kelavermayapti. Musulmonlarning yer yuzida qanchalar xor bo'layotganligini ko'rib turibmiz. O'zini yurtida ham xor, musofirchilikda ham xor, o'ngda ham xor, chapda ham xor, tevada ham xor, pastda ham xor. Achchiq bo'lmasin, har qancha bu haqiqat. Nima qilsak bizga Alloh taoloning nusrati, yordami, madadi keladi. Mana shu haqida dars qilamiz. Shu kunlarimizda musulmonlar mana shu yordamga naqadar muhtoj. Ammo mana shu nusratga ega bo'lishlikni, An-Nasir bo'lgan Robbimizning nusrati, yordami kelishligi uchun shartlar bor. Shu shartlarda biz agar qoyim qilsak, paydo qilsak, albatta Alloh taolaning nusrati keladi. Va man nasru illa min indillahil azizil hakim. Va man nasru illa min indillah. G'alaba, yordam faqat Alloh tomonidan bo'ladi. In yansurkumullohu fala g'oliba lakum. Agar Alloh sizlarga yordam bersa, hech kim sizlardan g'olib bo'lmas. Endi musulmonlar mag'lub bo'lib turibdimi? Demak, Alloh yordam bermayapti. Nusrat, yordam. Ulamolar Alloh tomonidan beriladigan nusratni 3 turligini aytishibdi. Birinchisi istihqoqiy nusrat, ikkinchisi tafadduliy nusrat, uchinchisi mabda'iy nusrat. Birinchisini ko'ramiz. Istihqoqiy nusrat.
Soddaroq qilib aytsak, bu shunday nusratki, bandalar loyiqligi uchun berilgan nusrat. Ya'ni banda loyiq Alloh yordam berishiga. Shunaqa paytida kelgan yordam istihqoqiy, banda haqli bo'lgan nusrat deyiladi. Va laqad nasarakumullohu bi badri va antum azilla. Alloh taolo aytadi, axir Alloh Badr kunida kuchsiz bo'lsangizda sizlarni g'olib qildi-ku. Mana musulmonlar Badr g'azotida 314 ta. Mushriklar 1000 ta. 3 barobar ko'p. Lekin musulmonlar Alloh taoloning mana shunday bir nusratiga haqli edilar. Oz edi, quvvatsiz edi, kambag'al edi, lekin shu nusratga haqli edi, Alloh taolo beraverdi g'alabani. Chunki va man nasru illa min indillah deyapmiz. G'alaba faqat Alloh tomonidan keladi. Mana endi shu istihqoqiy nusrat uchun bizda nima bo'lishligi kerak? Ikkita narsa bo'lishligi kerak: iymon va tayyorgarlik. Iymon. Qanaqa iymon? Bu shunday iymonki, seni Allohning toatiga yetaklaydi. Seni taqvoga yetaklaydi. Seni istiqomatga yetaklaydi. Mana shunday iymon bo'lishligi kerak. Ikkinchi qismi tayyorgarlik. Qo'limizdan kelgancha tayyorgarlik. Bu sabab xolos. Demak, siz bilan bizni taqvoga, amalga chaqirgan iymon va sabablar. Alloh taolo aytadi: "Va kana haqqan alayna nasrul mu'minin." Va iymon keltirgan zotlarni g'olib qilish bizning zimmamizda haq bo'lgan. Nima degani bu? Iymon keltirganlar agar Alloh aytayotgandaqa banda bo'lsa, ularga yordam berishlik meni ustimdagi haq deyapti. Agar bandalar Allohning shu nusratiga haqli bo'lsa, Alloh taolo yordam berishligi kerak ekan. Alloh taolo yordam beraman deb aytayapti. Birodarlar, koinotni yaratuvchisining so'zi bu. Alloh taoloning musulmonlarga bergan va'dasini bajarilmay qolishidan ko'ra, bu koinotni zavolga yuz tutib yetishi osonroq bo'ladi. Allohning va'dasi haq. Keyingi oyatni o'qiymiz. Inna lanansuru rusulana vallazina amanu fil hayatid dunya. Albatta biz payg'ambarlarimizga va iymon keltirgan zotlarga hayotda dunyoda ham, qiyomat kunida ham yordam beramiz. Payg'ambarlarimga yordam beraman, mu'minlarga ham yordam beraman, dunyoda ham, oxiratda ham. Bu Allohning va'dasi. Iymon taqvoga da'vat qiladigan, amalga chorlaydigan va sabablar. Endi tayyorgarlik. Va aiddu lahum mastata'tum min quwwa. Alloh taolo aytadi: "Ey mu'minlar, ular uchun, ya'ni dushmaninglarga qarshi imkoningiz boricha kuchni tayyorlab qo'yingiz." Bu imkoniyatlarda boricha mastata'tum degani siz bilan bizga Allohning rahmati bo'ldi. Dushmanga bas keladigan, shularga to'g'ri keladiganchasini emas, qo'lingdan kelganini. Qaranglar-da, mana payg'ambarlarning qissasiga murojaat qiladigan bo'lsak, Jolutni Davud alayhisalom qatl qildi. 16 yoshar yigit. 8 mingtadan daryoni kesib o'tgandan keyin 300 ta qoldi. 300 ta tizzasi qaltiradi, ro'paradagi amaliy qabilasini oldida, lekin sababini qilib kelishdi. Sanog'i ham oz, quvvati ham oz, o minglagan kilometr bosib kelgan, narigi amaliy qabilasi qo'shini bilan chiqdi, butun bir jabaruti bilan. Jussalari ham katta, qo'shin ham katta, Jolut chiqdi. Yakka-makkaga olishadigan bormi deb. Hech kim chiqmadi. 3 marta talab qilinganda ham. 16 yoshar Davud alayhisalom chiqdi. Kuchi yetmasligi aniq, u bo'yi ham baland, bu kichkina, quvvatsiz, lekin yerdan 3 ta toshni oldida o'sha miqlosiga solib aylanib turib bitta otib qo'ydi. Shu edi sabab undan talab qilingan. Shu tosh borib peshonasiga tegdi, o'ldi. Fahazamuhum biiznillah. Bas mana shu ozgina yahudlar jamoati Amalik qabilasini Allohning izni bilan mag'lub qilishdi. G'alaba kim tomonidan ekan? Bular keldi, iymoni bor, payg'ambar orqasidan elchib keldi, podshohning orqasidan elchib keldi, sababini qildi, Alloh taolo g'alabani berdi. Shuning uchun dushmaninglarga bas keladiganchalik quvvat to'playlar demayapti Alloh taolo. Nima deyapti? Toqatinglar yetganicha, imkoninglar boricha. Demak, istihqoqiy nusrat, bandalar haqli bo'lgan nusratni kelishiga shart ikkita bo'ldi. Sizni taqvoga, amalga chorlaydigan iymon va qo'lingizdan kelgan nima? Tayyorgarlik. Biz birodarlar, Robbimiz bilan qilayotgan muomalamiz Qur'on keltirib bergan qoidalar asosida bo'lish kerak. Shundan nusrat keladi bizga. Agar o'zimiz xohlagandaqa muomala qiladigan bo'lsak Robbimiz bilan, bundan nusrat kelmaydi, birodarlar.
Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotidan ikkita misol olamiz. Uhudda musulmonlar mag'lub bo'lishdi. Hunaynda ham mag'lub bo'lishdi. Sabablarni ko'rib chiqamiz. Nima sababdan Uhudda mag'lub bo'lishdi? Vaholanki jangda avvalida birodarlar, musulmonlar bayrog'ini 7-8 ehtimol 9 marta ag'darib bo'lgan edi. Yengib bo'lgan edi. Nima sababdan mag'lub bo'lishdi? Rasulullohga itoatsizlik qilishganligi uchun. Demak, sulukiyatida, fe'lida xatoga yo'l qo'yuvdi, naq turgan g'alaba bo'ldi, mag'lubiyatga aylandi. Ichida Muhammad alayhisalom bor bo'lsa ham. Astagfirullah. Avalamma asobatkum musibatun qad asabtum mislayha qultum anna hada qul huwa min indi anfusikum. Ey mu'minlar, agar sizlarga Uhudda bir musibat yetsa, holbuki sizlar unga 2 barobar musibat yetkazgan edingiz. Mag'lub bo'lganinglardan keyin aytyapsizlar. Bu balo qayerdan keldi? Robbimiz aytayapti. Bu balo qaydan keldi deysizmi? Ey Muhammad alayhisalom, ularga ayting, bu musibat, mag'lubiyat o'z qilmishlaringiz sababli. Sababni tay qilishdi, g'alaba mag'lubiyatga aylandi. Kimga osiylik qilishdi? Muhammad alayhisalomga. Agar birodarlar, Muhammad alayhisalomga osiy bo'lgandan keyin ham Alloh bu mu'minlarni g'olib qilganida, Muhammad alayhisalomga osiylik qilinsa ham g'alaba kelaveradi degan tushuncha bo'lib qolamidi? Darsmi? Darsmi? Hozirgi kunda musulmonlarning xorligini, mag'lub bo'layotganligini sababidan bittasi shu. Amallarimizda Robbimizga osiylik qilyapmiz. Ikkinchi g'azot, Hunaynda nimaga mag'lub bo'lishdi? Uhudda amalida, sulukiyatida xatoga yo'l qo'ygan bo'lsa, Hunaynda birodarlar, aqidasida xato ketishdi. Maxfiy shirkka kirib qolishdi. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, va yawma Hunayn iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Hunayn kunini eslanglar. O'shanda sizlarni ko'p ekanligingiz mag'rur qilib qo'ygan edi. Ammo u sanoqilari kattaligi sizlarni hech narsadan behojat qila olmadi. Hatto Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, ya Rasululloh, la nughlab min qillada o'rgan edi. Makkani fath qilgan qo'shin 10 ming. Yangi musulmonlar ham kelib qo'shilgan 10 ming deshida. Makkadan iymon keltirib qo'shilib chiqqanlar yana 2 ming qo'shildi. Demak 12 ming odam. Shu ko'pchiligi yangi musulmonlar. Shunda adadini kattaligiga suyanib qo'yishdi. Bugun sanog'imiz katta, qo'shinning adadi katta, bugun mag'lub bo'lmaymiz deydi. Lekin mag'lub bo'lishaverdimi? Mag'lub bo'lishaverdi. Xulosa. Uhudda amalida, sulukiyatida xatoga yo'l qo'yildi, mag'lub bo'ldi. Hunaynda e'tiqodida adashishlik bo'ldi. Allohga suyanish olmadi, balki o'zini sanog'iga suyanish oldi. Alloh taoloning nusrati kelmadi. Garchi Muhammad alayhisalom ularning ichida bo'lsa ham, garchi ular sahobalar bo'lsa ham. Mana shu ikkita g'azotdan olinadigan ulkan dars shuki, agar banda men desa, o'zim desa, Alloh uni o'zini holiga tashab qo'yadi. Agar banda Alloh desa, Alloh o'zini rioyasiga albatta oladi. Mana shu darsga birodarlar har kuni, har soatda muhtojmiz. Bo'ldi deydi, palonchi usta keldi, ishlarimiz tekkiz bo'ladi. Qayoqdan bilasan birodar? Shuning uchun birodar, men hunarim bilan, ilmim bilan, harakatim bilan, tajribam bilan, molim bilan desangiz, Alloh tashab qo'yadi. Aksincha, hamma ishimizni Alloh deyishimiz kerak. Ilmimizda ham, hunarimizda ham, tarbiyamizda ham, oilamizda ham. Shunda Alloh bizni rioyasiga olsin birodarlar. Chunki nusrat kim tomonidan keladi? Kim Allohdan emas, nusratni, panohni, yordamni maxluqdan tilayotgan bo'lsa, bu odamni holiga voy. Hamma yechim eshiklarini Alloh taolo yopib qo'yadi. Agar Alloh desachi, unga dushmanlik qilayotganlarni mana shu kishiga xizmatga solib qo'yadi. Kim? Chunki Robbimiz An-Nasir, yordam beruvchi bo'lgan zot. Mo'minlarga yordam beraman deb Alloh taolo va'da bergan. Faqat bandalar shu yordamga nima bo'lsin? Loyiq bo'lsin. Endi loyiqligimiz qadamlanadi birodarlar. Halol haromda farqiga borishimiz kerak. Farz vojiblarni bajarishimiz kerak. Robbimiz bizni buyurgan joyda topsin. Robbimiz qaytargan joyda bizni ko'rmasin. Shunda biz Alloh taoloning nusratiga loyiq bo'lamiz. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bir kun ko'chada ketayotsa, bir kishi terisiga bir kasal toshgan tuyasiga qarab o'tiribdi. Nima qilyapsan dedi? Allohdan shifo so'rab o'tiribman dedi.
Dedi, ha ustiga bir narsa surkab turib keyin duo qilmabsan-da. Ya'ni duoga qo'shib ustiga bir narsani surtmabsan-da dedi. Ana sabab. Biz quruq o'tirib Parvardigor musulmonlarni g'olib qil, musulmonlarni aziz qil desak, azizlikka sabab bo'ladigan fe'lni amalda qilmasak, qayoqdan bo'lsin? Hajda yurarkan Umar ibn Xattob roziyallohu anhu tilamchi odamlarni ko'rib, "Kimsizlar sizlar?" dedi. "Biz Allohga tavakkal qilgan mutavakkillarimiz" dedi. "Allohga tavakkal qiluvchilarmiz" dedi. "Yolg'on gapirdinglar" dedi. Tavakkalchi kim? Donni yerga ekib, keyin Allohga duo qiladigan odam dedi. Otni baylab, keyin Allohga tavakkal qiladigan. Hech narsa yo'q, tavakkal Allohga bir gap bo'lar bu yoq. Hech narsa yo'q, men qaytarib aytaman, tavakkal bir gap bo'lar deydi. Agar biz birodarlar taslim bo'lib, qo'limizdan hech narsa kelmaydi, tamommiz desak, bu ojiz, zaif, iymoni quvvatsiz bo'lgan kishining so'zi bo'ladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Innalloha yalumu alal ajz." Alloh taolo ojizlikni malomat qiladi. Walakin alayka bil kays. Xushyor bo'l. Xushyorlikni lozim tut. Fa in g'alabaka amrun. Agar xushyor bo'lding, sababini qilganingdan keyin ham ish saytganda chiqmaganda, shunda aytkinki, hasbiyallohu va ni'mal vakil. Siz o'zingizga bog'liq bo'lgan hamma ishni qildingiz. Endi hech narsa yo'q qo'lingizda. Shunda ham ishsiz aytgandek bo'lmayotgan bo'lsa, endi hasbiyallohdi. Hech narsani qilmasdan turib hasbiyalloh demasdan. Va kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Alloh taolo aytayapti, iymon keltirgan zotlarni g'olib qilish bizning zimmamizdagi haq. Men aziz qilaman deyapti. Agar bandalar loyiq bo'lsa. Ma lahum min dunihi min waliyyin va la yushriku fi hukmihi ahada. Odamlar uchun Allohdan o'zga biron do'st, madadkor yo'q. U o'z hukmida hech kimni sherik qilmas. Alloh xohlaganini qiladi. Hech kim Alloh taolaga e'tiroz bildira olmaydi. Hech kim Allohga qarshi bo'la olmaydi. Va ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'buduhu va tawakkal alayh. Hamma ish Allohga qaytadi. Ya'ni hamma ish Allohning qo'lida. Bas unga ibodat qil, unga tavakkul qil. Ya'ni Alloh taolo taskin beryapti qalbimizga. Meni qo'limda hamma yo'q deyapti. Shuning uchun ibodat qil, menga suyan, men hal qilaman deyapti. Huvallazi fis samai ilahu va fil ardi ilah. U zot shunday zotki, osmonda ham o'sha zot iloh, yerda ham o'sha zot iloh. Eng yaxshi ko'rgan, eng sizga poddesha qiladigan odam doim yoningizda bo'ladimi? Bo'lmaydi. Siz ishongan odam telefonni chiqib qoladi. Set yo'q joyga borib qolgan bo'ladi. Bitta telefon bilan hal qilib qo'yadingiz-da hamma yo'qdi. Akimlar o'tirib qolgan bo'ladi yoki bo'lmasa qarab turib deb ko'tarmay qo'yishi mumkin. Nusrat birodarlar Allohdan bo'ladi. Biz qachon Allohni o'ziga suyanishni o'rganamiz, sababni qilgandan keyin shunda bizga nusrat keladi. Biz Alloh taoloning An-Nasir, yordam beruvchi, nusrat beruvchi degan mana ismini o'qigan bo'lyapmiz. Demak, birinchi turini gaplashdik, nusratni. Tahaqquqiy nusrat. Bandalar loyiq bo'lgan nusrat. Endi ikkinchi turi. Bu tafazzuli nusrat. Bu tafazzuli nusrat shunaqaki, banda shu g'alabaga, shu yordamga loyiq bo'lmasa ham Alloh taolo fazl ko'rsatib berib qo'ygan nusrati. Alif lam mim g'ulibatir rum fi adnal ard va hum min ba'di g'alabihim sayghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qabl va min ba'd va yawma idhin yafrahul mu'minun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka mukarramada turganlarida Fors bilan Rum saltanati urushdi. Fors yengib qo'ydi. Fors majus, bular mushrik. Rum ahli kitob, Nasoro. Alloh taolay aytadi: "Juda yaqin joyda Rum mag'lub bo'ldi. Lekin ular bu mag'lubiyatlaridan so'ng bir necha yil ichida g'alaba qilajaklar." Mana Alloh taolo Rumga keyin g'alaba berdi. Birinchi turdagi nusrat bu bandalar haqli bo'lgan nusrat edi. Mo'min bo'lish kerak, sabab bo'lish kerak. Rumliklar mo'min emas edi-yu. Endi bularga berilgan g'alabaning turi tafazzuli deyiladi nusrat. Tafazzuli Alloh taolo fazl qilib qo'ydi. Garchi loyiq bo'lmasa ham. Alloh taolodan nusratni so'rayotganimizda birinchisiga harakat qilamiz. Iymonimiz zo'r bo'ladi, sababni qilamiz, shundan keyin nusrat kelsa nima deyishimiz kerak? Bizga haqli bo'lgan nusrat keldi deb kelishimiz kerakmi? Biz birinchi nusratni kelishiga sababni qilib ishonamiz, kelganda aytamiz, Allohning fazli bo'lib qoldi bizga deymiz. Qo'limizdan nima yaxshi ish chiqdi? Bir to'rtta bolani qori qilib o'qitdikmi? Biz o'zi shu tahaqquqiy nusratga loyiq deydi biz o'zi. Biz ishondik, mehnat qildik deb kekka yemaymiz.
Agar bu Allohning bizga fazli bo'ldi desak, hech qachon kibrga ketmaymiz. Men demaymiz shunda. Uchinchi turi nusratni. Bu mabda'iy nusrat. Tahaqquqiy nusrat, tafadduli nusrat va mabda'iy nusrat. Bu nusratda odamlarni odatiga ko'ra o'lchasangiz mag'lubiyatga o'xshaydi. O'zi asli g'alaba, asli Allohning yordami, lekin bandalarni o'lchov bilan o'lchasangiz mag'lubiyatga o'xshaydi. Astagfirullah. Qutila ashabul ukhdud an-nari zatil waqud idhum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Chuqur egalari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan avvalgi zamonlarda bir zolim podshoh iymon keltirgan kishilarni katta chuqurlarni kavlab, ichiga o'tin to'ldirib, olov yoqib, bitadan tashlab ularni halok qildi. Mana shu haqida Alloh taolo aytadi. O'tinli olov choh egalari la'nat qilingaylar. O'shanda ular chohning ustida o'tirib olgan va mu'minlarga qilayotgan ishlariga o'zlari guvoh bo'lgan edilar. Nozik nuqta. Mana shu zolim podshoh mu'minlarni chuqurga tashlab kuydirdi. Zohirida mu'minlar mag'lub bo'ldi, chunki ular o'ldi-da. Zohirida podshoh, zolim podshoh g'olib bo'ldi. Bu zohirida, lekin haqiqatida-chi? Kim yengdi? Bu mabda'iy deyiladi nusrat turi. Musaylama Kazzob Rasulullohning sahobalaridan ikkitasini tutib olib, "Meni Allohning rasuli ekanligimga ishonasanmi?" dedi. Haligi sahobaning bittasi, "Hech narsani eshitmayapman" dedi. Qatl qildi. Ikkinchisiga, "Meni Allohning rasuli ekanligimga ishonasanmi?" dedi. Bu ha dedi. Chunki jonini saqlab qolishi uchun uzr bor edi unga, uzrni qabul qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar mana shu ikki kishi haqida? Birinchisi dedilar, Allohning dinini aziz qildi, bas Alloh ham uni aziz qildi. O'lgan kishini payg'ambarimiz g'olib deyaptilar. Chunki iymonida o'tib oldi-da. Qancha yashar edi edi? O'ldirganlar qancha yashadi? Mana shu turdagi mabda'iy nusratga, mabda'iy yordamga bo'lgan bir misol Fir'avnning qizini sochini taraydigan ayol. Hadislarda keladi bu qissa. Bilasizlar, Fir'avn ana robbukumul a'la degan. Men sizlarning eng oliy parvardigoringlarman degan. O'zini iloh degan. Mana u Fir'avnning qizini sochini tarayotgan ayol sochini tarayatib turib, tarog'i tushib ketdi. Shunda, "Ya Alloh" devordi. Fir'avnning qizi qarab turib, "Ha seni, meni otamdan boshqa ilohing bormi?" dedi. "Alloh meni Robbim, seni va otangni ham Robbisi" dedi. Qiz borib Fir'avnga aytdi. Hadislarda bor bu qissa. Bu ayolni Fir'avn olib keldi. 5 ta bolasi bor edi, oldiga tizib qo'ydi. Katta doshqozonda olib kelib, yog'ni quydi ichiga, yog'ni qaynatib turib, birinchi farzandini ushab, "Seni mendan boshqa Robbing bormi?" dedi. Ayol shunday sabot bilan, "Seni ham, meni ham Robbim Alloh" dedi. Birinchi bolasini yoqqa tashadi. Bir pasda go'shi yog'idan ajradi, ishi bitdi. Ikkinchi bolasini olib keldi. "Seni mendan boshqa Robbing bormi?" "Seni ham, meni ham Robbim Alloh" dedi ayol. Ikkinchisini tashadi, uchinchisini tashadi, to'rtinchisini ham tashadi. Endi 5-chi emizikli chaqaloqni olib kelishdi. Shunda ayol ikkilanib qoldi. Alloh taoloning shu yerda in'omi bo'ldi, nusrati bo'ldi bu ayolga. Chaqaloq gapirdi. Ona, siz haq ustidadirsiz" dedi. "Ikkilanmang" dedi. Bolani ham tashadi, onani ham tashadi. Mana yo'q bo'ldi. Zohiridan qaraganda Fir'avn yengdi, chunki bularni o'ldirib yubordi-da. O'zi aslida kim yengdi? Aslida kim yengdi? Demak, iymon e'tiqodida sobit bo'lib o'ldirilgan kishilar Alloh taoloning nusratiga ega bo'lgan, Alloh taoloning g'alabasiga erishgan kishilar bo'ladi. Garchi zohirida mag'lub bo'lib ko'rinsa ham.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigran servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zapret olgan bo'lsangiz, kimga tekshirtirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zapret bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statiya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zapretni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Ha aytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.